Assalomu alaykum. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursandman. 14-chi darsga xush kelibsiz. Fe'llarning tuslanishi. Fe'llar tuslanishi orqali o'z ko'rinishini o'zgartiradi va ular 3 guruhga bo'linadi. 1-chi guruh mastan oldin ida tugaydi. Ya'ni kakimas, nomimas kabi fe'llar. 2-chi guruh o'zagi e-da tugaydi. Tabemas. Ayrim fe'llar o'zagi i-da tugasa-da 2-chi guruhga mansub. Misol uchun mimas. 3-chi guruh shimas, kimas. Hamda otga shimas qo'shish orqali yasaladigan fe'llar. Misol uchun benkyo shimas. Endi esa fe'lning T shaklini o'rganamiz. Yapon tilida tekei deyiladi. Mas shaklidan T yoki D ga o'zgarishi mumkin. 1-chi guruh fe'llarini ko'rib chiqamiz. Kaimas, katte, machimas, matte, kaerimas, kaette, ikimas, itte. Ikimas fe'li bu mustasnodir. Isogimas, isoide, nomimas, nonde. Yomimas, yonde, hanashimas, hanashite, kashimas, kashite. Eslatib o'taman. I, chi, ri da tugaydigan fe'llar kichkina tsu tega, mi, bi, n, dega, ki, itega, gi, i, dega o'zgaradi. Hanashimas, hanashite, ikimas, itte. Endi esa 2-chi guruh fe'llarini ko'ramiz. 2-chi guruhda mas o'rnida t yoziladi. Tabemas, tabete, nemas, nete, okimas, okite, mimas, mite. 3-chi guruhda ham xuddi shunday. Mas o'rniga t yoziladi. Shimas, shite, kimas, kite. Benkyo shimas, benkyo shite, denwa shimas, denwa shite. Fe'lning T shakli hamda kudasai. Bunda buyruq yoki xohish, istak, iltimosni anglatishi mumkin. Martabasi ulug' insonlarga bu shaklda gapirish tavsiya etilmaydi. Misollarni ko'rib chiqamiz. Kochirani suvatte kudasai. Bu yerga o'tiring iltimos. Suvarimas, suvatte. Shashin o totte kudasai. Suratga oling iltimos. Torimas, totte. Mite kudasai. Qarang iltimos. Mimas, mite. Namae o kaite kudasai. Ismingizni yozing iltimos. Kakimas, kaite. Sumimasen, chusha joga arimasu ka? Kechirasiz, auto turargoh bormi? Hai, asoko ni tomete kudasai. Ha, ana u yerda to'xtating. Minasan, yoku mite kudasai. Yaxshilab ko'ring iltimos. Yoku kiite kudasai. Yaxshilab eshiting iltimos. Fe'lning T shakli hamda imas. Bunda gap hozirgi zamonda bo'ladi yoki harakatning davomiy ko'rinishi hisoblanadi. Misol uchun
Watashi wa terebi o mite imasu. Men televizor koryapman. Watashi wa terebi o mimasu. Men televizor koraman. Yani kelasi zamonda. Watashi wa terebi o mimashita. Men televizor kordum. Bu esa o'tgan zamonda. Hozirgi zamonda esa watashi wa terebi o mite imasu. Men televizor koryapman. Taro kun wa gohan o tabete imasu. Taro ovqat yeyapti. Kodomo tachi ga asonde imasu. Bolalar o'ynayapti. Ima ame ga futte imasu ka? Hozir yomg'ir yog'yaptimi? Hay, futte imasu. Ha, yog'yapti. Ima nani o shite imasu ka? Hozir nima qilyapsan? Gohan o tsukutte imasu. Ovqat pishiryapman. Minasan wa ima nani o shite imasu ka? Sizlar hozir nima qilyapsizlar? Izohlarda yapon tilida yozib qoldiring. Felning mas shakli hamda mashoka. Bu yordamga taklif qilishni anglatadi. Tetsudai mas. Yordam bermoq. Tetsudai mashoka. Yordam beraymi? Nimotsu mochi mashoka. Narsalaringizni olaymi? Mado akemashou ka? Derazani ochaymi? Eki made mukai ni ikimashou ka? Bekatgacha kutib olishga boraymi? Iye kekkou desu. Basuda ikimasu kara. Yo'q, shart emas. Avtobusda boraman. Minasan, Nihongo benkyo shite kudasai ne. Sizlar ham yapon tilini o'rganing. E'tiboringiz uchun rahmat. Arigato gozaimasu.